Assalomu alaykum. Sizlar bilan Garaj 21. Bugun Navoiy mashina bozorining obzorini ko'ramiz. Biz bilan qoling. Hop, 2023-yilgi oq Gentramiz yangi turibdi. Motorlar va zavodskiy metallari bilan masla turibdi-yu, motor umuman ishi yo'q, hammasi chotki svejigina. Odam ko'rsa bag'ridan ochiladi. Ko'ngli quvnaydi. Mana shunday mazza deydi-yu. Bunaqalarni ko'rib. Balonlar yangi. Mexga balonlar qo'yilgan. Hop, salonlarga keladigan bo'lsa, salonlar chotki svejigina turibdi. Chexol poligilar, вообще udar aka o'ziga moslab qolayigina turib, mazza qilib qo'yinglar. Mingan odam rohat oladi. Minadigan bo'lsa, короче. Probega 58 ming probeg yurgan. Aytgancha esdan chiqdi. Ko'rib turganlaringizdek zavodskiy metallari bor. Buni ahvollari yaxshi, zapaskalar ham tushmagan. Keyin buni narxini 12,5 deyaptilar. 1200 ga bo'lsa, shuni ham beraveraman deyaptilar. Shuni keyin bersalar kerak. Bemalol aloqaga chiqarasizlar. Hop, Nexia 3 oq ko'rinishida 2019 ikkinchi pozitsiyasi 40 ming yurgan. Kraska hammasi toza turibdi. Benzindan, qizg'i benzinda umuman metan, propan narsa qo'ymaganlar, chesat qilmaylar, только benzinda, sveje yurish uchun benzinda. Motorlar вообще udar turibdi, maslagina, yaxshigina mo'ylab yuvilgan. Balonlar chotki, adashmasam yangiroq ekan. Zavodskiy balon. Yaxshigina turibdi, ahvoli o'rtacha holda. Salonlari shu qanday holatda turgan bo'lsa, shunday turibdi. Yangi turibdi. 2009 da beri qanday saqlangan bo'lsa, shunday saqlab turibdilar. Paket sotib qo'yib qo'yibdilar yangi ko'rinish uchun. Bu kameradagilar eshitsa bo'ldi. Sen nima o'zi eshitdi? Men senga nima doljimman? Plus. Ko'p bagaj chotki turibdi, hech qanaqa metallari yo'q. Narxini 105 million so'm deyaptilar. Tekisga beraveraman deyaptilar. Uni pastga berasiz. 98, 99 degan beraverarlar. Adashmasam. Hop, Spark. Oq Spark ko'rib turganingizdak, 2022-yilgi motorlari yaxshi turib, sostenida yaxshi, umuman kraska yemagan. Probegi qanchadasiz? 25 ming. 25 ming probeg yurgan, balonlar yangi turibdi. Sostena yaxshi udar turibdi. Yaxshi udardan deydi-ku. Salonlar yaxshi, chotki udar aka mehrni berganlar, mazza qilib odam o'tarsa massaji, spa salonda massajda yotganday bo'ladi. Udaridan. Sizlarga eng qizig'ini aytamiz, nima deydi? Bu metan yo'q, gaz yo'q, faqat benzinda yuradigan mashin. Udaridan yaxshi mazza qilib haydasizlar. Narxini 115 million so'm deyaptilar. 110 million so'mga beraman deyaptilar. Bemalol kelishtirib, yaxshigina narxlar ketsa bo'ladi. 110 dedingiz, oxiri. Oxir. Bo'ldi. Cobalt 2022-yilgi Cobalt metallari bor. Oton qo'rg'on nima edi? Motor, yuragi. Короче, toza, hamma joyi umuman ishlasa, hadovoy ishlasa ketmagan, hammasi chotki shikarni turibdi. Balonlar holi tak o'rtacha turibdi. Yangi mana degan bo'ladi. Kraska 100% toza. Bunaqa hech qanaqa kraska yegan joyi yo'q. Shikarni turibdi. Mokra asfalt deganlardan shuni ham bo'ladi. Hop. Bultlari bor. Salonga keladigan bo'lsak, operator salon. Salonlari ham chotki turibdi, shikarni, aka mehrchani beribdilar, deydi-yu. O'shanaqa salonlardan yaxshigina chexol polik udaridan, massajirovkasidan, deydi, shunaqalardan. Aka narxi qancha deyapsiz? 124 qilib beramiz. 124 qilib berasiz. Undan tushish yo'q. Eng oxirgi narx bo'ladigan narx 124 million so'm deyaptilar. Aka bilan kelishsa bo'ladi, aka ko'ngil ochiq inson ekanlar. Shu 100 taxminan 120 larga kelishsak bo'ladi aka. Bemalol umuman tortishmagan qilmasdan, aka mana sizga 120 million olib ketaylik deysiz. Bemalol olib ketmaylar deysiz. Bir qo'lini siltab, o'shani qilsangiz tamom. Aka rozi, ko'ngilchasi bo'shagan aka.